Bir go'dak onasini yo'qotdi. Ona mehriga muhtoj, ona sutiga to'ymagan bola. Hozirgi ijro etilmoqchi bo'lgan she'riy monolog o'sha go'dak tomonidan aytilgan. Bu she'riy monologni biz internetdan oldik. 1,5 yoshlik bolani shu notinchliklar orasida onasini tinchini yo'qotgan go'dak to'g'risida. Marhamat. Nega uxlab qolding? Hali quyosh botgan yo'q. Tun momajon osmonga yulduzchalar otgan yo'q. Tur onajon, jon onam. Cho'zilib tosh qotmasding, qancha horib charchama, meni deb uxlab yotmasding. To'shakchamdan bir qarich tushsam tortib qo'yarding, yig'lar bo'lsam ko'zlarim o'pib artib qo'yarding. Jon onajon, jon ona. Ishtoncham ho'l, qornim och. Kimdir tutgan shirmoyni senga beray, ko'zing och. Qo'llaringni uqalab yuzlarimga suraman, sal qimirla boshingga yostiq bo'lib turaman. Tur onajon, jon onam. Hech go'dak mustar bo'lib kutmasin. Uxlar bo'lsang dunyoni qiyomatlar yutmasin. Kim suratga olib jim, kim qopib, kim aljirar. Ertaklardan tirilib keldimikin bu jilar? Kimdir turtib, kim boya tepib o'tdi bilmading. Aybimiz ne? Birovga hech yomonlik qilmovding. Jilmayarding chiroyli, turgun ona, kulib tur, yugur turmay mayliga, qimirlab tur, yurib tur. Oq sut bergan ko'kraging muzlamasdi bunchalik. Eslamading emsam ham unutdingmi shunchalik? Turgin ona, tur ona, bilakchamga kuch bo'lgin. Mehring darig' tutmagin, yurakchamga kuch bo'lgin. Uyg'on onajon onam, al aytib alqab tur. Yovga kuchim yetguncha polvonim deb maqtab tur. Uyg'on ona mayliga, urushib tur, urib tur. Ertak aytma, she'r aytma, qo'shiq aytma, kulib tur. Bolajonim der eding, katta bo'lay ko'r ona. Shirin so'zim hammadan faqat o'zing zo'r ona. Afsus, afsus, ancha narsaga aqlim yetib turibdi. Uyg'onmasang qay qismat meni kutib turibdi. Hazillashdim desangchi, lol qoldirib olamni bermayman de hech kimga erkatoyim bolamni. Tur onajon, tur ona, qalqib turgin, qaytib tur, qara. Qara, quyosh qon qusdi, sen o'rniga balqib tur. Osmon katta, yer katta, hammaga bor joy ona. Tog'lar siqqan, oy siqqan dunyosida qol ona. Tur onajon, tur onajon, tur ona. Osmon katta, yer katta, hammaga bor joy ona. Tog'lar siqqan, oy siqqan dunyosida qol ona. Nega uxlab qolding jim? Hali quyosh botgan yo'q. Tun momajon osmonga yulduzchalar otgan yo'q. Tur onajon, tur onam, cho'zilib tosh qotmasding. Qancha horib charchama, men uxlamay yotmasding. To'shakchamdan bir qarich tushsam tortib qo'yarding. Yig'lar bo'lsam ko'zlarim o'pib artib qo'yarding. Jon onajon, Jonona, ishtoncham xul, qornim och, kimdir tutgan shirmoyini senga beray, ko'zing och. Qo'llaringni uqalab yuzlarimga suraman, sal qimirlab boshingga yostiq bo'lib turaman. Tur onajon, hech go'dak mustar bo'lib kutmasin, uyg'onmasang dunyoni qiyomatlar yutmasin. Kim suratga olib jim, kim qopib, kim aljirar, ertaklardan tirilib keldimikan bujilar? Kim turtib, kim boya tepib o'tdi, bilmading aybimiz ne birovga, hech yomonlik qilmovding. Jilmayarding, tur ona, turgin ona, kulib tur, yugurtirmay mayliga, qimirlab tur, yurib tur. Oq sut bergan ko'kraging muzlamasdi bunchalik, eslamading emsam ham, unutdingmi shunchalik? Turgin ona, tur ona, bilakchamga kuch bo'lgin, mehring darig' tutmagin, yurakchamga kuch bo'lgin. Uyg'on ona mayliga, urishib tur, urib tur, ertak aytma, she'r aytma, qo'shiq aytma, kulib tur.